chaqaloq qayd qilsa, 4 oylikgacha bo'lgan go'daklarning 65%dan ko'proq hech bo'lmaganda bir marta emgan sutini qayd qiladi. Aslida bu me'yoriy holat hisoblanadi, chunki go'daklarning oshqozon, ichak yo'li tuzilishi va ishlashi qayd qilishga moyil bo'ladi. Go'dak oshqozoni gorizontal holatda, qizilong'ach qisqa va to'g'ri, oshqozonga kirishini berkitib turadigan sfinkter va mushaklar yetarli rivojlanmasligi tufayli iste'mol qilingan ovqat osonlik bilan oshqozondan qizilong'achga, undan esa og'iz bo'shlig'iga tushadi. Ovqat hazm qilish uchun javobgar ba'zi fermentlar yetishmasligi, shuningdek, muddatdan oldin tug'ilgan va kam vaznli go'daklarda ko'proq kuzatiladigan nafas olish, so'rish, yutish jarayonlarining yetarlicha o'zaro muvofiqlashmagani ham qayd qilishga moyillikni oshiradi. Bola o'sib borgani sari ovqat hazm qilish tizimi to'liq shakllana boradi. Tushundan so'ng qayd qilish o'z-o'zidan yo'qoladi. Bungacha esa bola garchi sog'lom bo'lsa-da, ovqatlantirish paytida ovqatlantirib bo'lingach yoki undan biroz o'tib emgan sutini qayd qilib turishi mumkin. Bunday hol bolaning kayfiyati, umumiy ahvoli va tana vazni ko'rsatishiga mutlaqo ta'sir ko'rsatmaydi. Kichkintoy tetik va quvnoq o'sib rivojlanishdan orqada qolmasa, qayd qilishi onda-sonda ko'p miqdorda bo'lmasa xavotirga asos yo'q. Demak, bu fiziologik holat hisoblanib, bolaning 6-8 oylik bo'lguncha o'tib ketadi. Ba'zida qayd qilish turli kasalliklar belgisi bo'lishi mumkin. Go'dakda nevrologik buzilishlar bo'lganda ham qayd qilishlar soni odatdagidan ko'payadi. Tishlar chiqayotganda ham bolada qayd qilishlar tez-tez kuzatiladi. Ayrim holatlarda esa qayd qilishlar oshqozon ichak yo'li rivojlanishi nuqsonlari borligidan darak beradi. Agar qayd qilish doimiy tus olsa, oldini olish uchun qilingan chora-tadbirlar yordam bermasa, bola ko'p miqdorda qayd qilayotgan bo'lsa, uni shifokor ko'riga olib borish zarur. Ovqatlanish qoidalariga amal qilinsa va hech bir kasallik aniqlanmasa, oila shifokori yoki pediatr tavsiyasi bilan antirefluks aralashmalar buyuriladi. Bugungi kunda ishlab chiqarilayotgan maxsus antirefluks aralashma tarkibida turli quyuqlashtiruvchilar bo'lib, ular ovqatni oshqozonda ushlab qoladi va qayt qilishini oldini oladi azizlar. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotlarim shulardan iborat edi azizlar. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling va like bosishni unutmang azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.